Mana ola qoling. Voy, olib keldingizmi? Qorni ochib ketgandir buni. Uy, rahmat. Voy, bo'ldi, bo'ldi. To'polonchi. Qos, qos. Senim qarab oring. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Opajon, mana siz bolangiz. Familiyasi o'xshashligi adashib ketibman. Ming bora uzr, kechiring. Qanaqasiga? Bu bechora bolani onasi tamom bo'lgandir bolasini qidirib. Olib borib bering. Yo'q, yo'q, bu bolani onasi yo'q. Tashlab ketishgan. Qorni rosa ochib ketibdi shekilli. Qarang, qornini to'g'izib bering. Maniki uxlab turibdi shekilli. Aha. Qarab turing. Xo'p, xo'p, mayli. Shirinligini bola. Qanaqa qilib shundoq bolani tashlab ketish mumkin? Och qolib ketibsan-ku. Jonim bola. Tayyormisizlar, ketdikmi? Ye. Ular ikkita-ku. Kimni bolasi bu? Bizni bolalarimiz. Ikkalasi ham. Akmaljondan voz kechib ketishgan ekan. Akmaljon degan. Boqib olaylik. Axir bolani begonasi bo'lmaydi-ku. O'zimiz katta qilaylik. Demak, ikkita o'g'illi bo'pmiz-da onasi. Mayli. Uyni sog'ingandirsan, a? Ketdikmi? Ketdik.